iloh hodisasi payg'ambarimiz xotinlari orasida ham qizg'anchiqlik rashk tuyg'usi bo'lib tobora kuchayib borardi bir erkakka nikohlangan ikki xotin orasida bunday tuyg'u bo'lishi juda tabiiydir ba'zan bu tuyg'ular mayda chuyda voqealar tufayli alangalanib ketar huzurni buzadigan holga kelardi hatto xotinlar guruhlarga bo'linib ham qolishardi hafsa savda va safiya onalarimizdan iborat guruh boshida oyisha onamiz boshqa guruh boshida esa ummu salama onamiz alloh hammalardan rozi bo'lsin turishar edi bu qarama qarshilik ma'lum vaqt davom etdi hatto ular payg'ambarimizdan ziynat ashyolari talab qilishgacha borib yetishdi endi bu mojaroni to'xtatish fursati kelgan edi o'sha paytda madinaning avaliy degan bo'ldagida yashaydigan hazrati umar roziyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yonlariga har kuni ham tushib kela olmasdi ansoriylardan bir qo'shnisi bilan kelishib olishgan bir kun biri boradi ko'rgan eshitganlarini kelib birodariga yetkazadi ikkinchi kun bunisi boradi va u ham ayni ishni qiladi o'sha kunlari bir xabar tarqalib musulmonlarni xavotirga solib qo'ydi g'asson amiri otlariga taqa qoqtiryapti tez kunlarda ustilaringizga yurish qiladi degan edi kimdir bir kecha xuftondan keyin hazrati umarning eshigi qattiq qattiq taqilladi umar chiqib eshigini ochdi ansor qo'shnisi ekan ish katta dedi u g'azoniylar yurish boshlabdimi yo'q menimcha undan ham muhim undan ham muhim nima ish bo'lishi mumkin payg'ambarimiz xotinlarni qo'yib yubordilar bu xabardan umarday odam ham o'zini yo'qotib qo'ydi Oysha ham hafsa ham ado bo'lishdi deya shivirladi ertami kech shunaqa ish bo'lib qolmasin da, deb ko'pdan beri xavotirlanib yurardi tunni rosa qiynalib o'tkazdi goho goho biron ko'ngilsiz gap eshitsa qizi hafsaning quloqini burar esingni yig' deb tanbeh berardi payg'ambarimiz sening talog'ingni bermayotgan bo'lsalar meni yuz xotiramni qilganlaridandir ko'zingni och qizim derdi tong namozini o'qidiyu payg'ambar janobimizni ko'rishga ketdi masjidda yo'q ekanlar u yerda o'tirganlar xomush edi yuzlarini g'am bosgan mum tishlaganday jim og'izlarini pichoq bilan ham ochib bo'lmasdi go'yo nima qilishni bilmagan bilmasligidan joni qiynalayotganlarni holatiday bir holat hukmron edi umar ibn hattob roziyallohu anhu oisha roziyallohu anhoning huzurlariga bordi axiri rasulullohni xafa qilishgacha boribsizlarda dedi bu so'z yallig'lanib turgan cho'g'ni alangalatib yubordi go'yo ey hattobning o'g'li meni ishimga aralashmang o'zingizni qizingizni biling deb yubordi oysha onamiz olloh u kishidan rozi bo'lsin garchi o'zi voqeani uyushtirganlar ichida bo'lsa-da, hozir uni g'olib deb ham bo'lmasdi qayg'usi boshidan oshib toshib yotgan edi umar u yerdan chiqib o'zining qizini topdi rosa urushdi. oldiniga o'zini uyatga qo'yganini va endi yig'lashdan foyda va ma'no yo'qligini aytdi ammo yig'lamaslik ham qizining qo'lidan kelmasdi rasululloh sizlarni qo'yib yubordilarmi bilmayman deb javob qildi hafsonamiz olloh u kishidan rozi bo'lsin bu javobni olgach hazrati umar masjidga bordi rasululloh janobimiz xotinlarining hujralaridan uzilib bir ikki zinadan chiqiladigan va mashraba nomi berilgan chordoqqa chekingan edilar chordoq eshigi oldida janobimizga xizmat etib turgan bir zanji bor edi uning yoniga bordi umar ibn hattob ichkariga kirishga izn so'rayapti degin dedi xizmatchi ichkari kirdi biroz o'tib qaytib chiqdi istagingizni yetkazdim lekin rasululloh javob bermadilar dedi umar orqasiga qaytdi masjidda bir muddat o'tirdi ammo bunaqa kutib o'tiraversa bo'lmaydi bunaqa g'am ichra xotirjam o'tirib bo'ladimi axir turdi chordoqqa keldi istagini takrorladi natija o'zgarmadi yana qaytdi yana o'tirdi ammo umarday bir odam yana qancha vaqt kuta olardi keldi xizmatchidan tag'in payg'ambarimiz yana indamadilar degan javob oldi so'ngra ichkariga ham eshitiladigan darajada baland ovozda ey Allohning payg'ambari hafsani kechirishingizni so'rab kelmadim huzuringizga buyursangiz uning bo'ynini uzib tashlashga ham tayyorman deb baqirdi shunda unga izn berildi chordoqqa chiqdi g'oyat oddiy jihozlangan bir kulbacha ekan xurmo tolalari to'ldirilgan bir <laughs> teri yostiq bir bo'yra to'shak naridan beri oshlangan bir teri bir ikki hovuschni to'ldirgulik arpa chordoqdagi bor yeyajak ichajak narsalar va jihoz shulardan iborat rasul akram sallallohu alayhi vasallam yonboshlarida bo'yra qoldirgan izlar bilinib turardi allohning eng seviklisi payg'ambarlar sultoni bo'lgan zotning bu daraja oddiy hayot kechirishlari umardey bir insonning ko'zlaridan yoshlar oqishiga sabab bo'ldi nega yig'layapsan ey hattobning o'g'li deb so'radilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam ey ollohning rasuli kisrolar qaysarlar dunyo ne'mati ichida suzayapti siz bu holda yashayapsiz bo'yra vujudingizga botib ketibdiku sizga bir yostiq bilan to'shak hozirlab beraylikmi dedi de umar roziyallohu anhu rasululloh unga bunday javob qildilar ey hattobning o'g'li mening dunyo bilan aloqam faqat soyasida bir oz tin olib so'ng turib ketgan bir odamning holi kabidir Xol bunday bo'lganidan keyin men nega dunyoga bundan boshqacharoq bog'lanay hazrati umar payg'ambarimizning asablarini yengillatuvchi tarzda gaplashgan ko'ngillarini olgan edi ey ollohning payg'ambari bu xotinlar sizning joningizni siqmasin ulardan ayrilsangiz olloh siz bilandir farishtalar siz bilandir jabroil va mikoyil siz bilandir abu bakr ikkimiz ham siz bilanmiz rasululloh biroz yumshadilar doimo va xilma xil sharoitda yollarda bo'ladigan kerak bo'lsa qizidan qattiq turib hisob so'ray oladigan umar kabi bir do'st albatta ko'ngil olar g'azabni o'tkazib yuborar edi umar bu yerga kirguncha qilgan ishlarini gapirib berdi hafsaning quloqini buraganini agar rasululloh sizlarni taloq qo'ysalar alloh u zotga sizlardan yaxshi iymonli itoatli taslimiyatli ibodatida va ro'zasida davomli biror bokira yo tulni nasib etadi deganlarini aytdi ummu salamaning ey hattobning o'g'li bu jasoratinga hayron qoladi kishi endi payg'ambar bilan xotinlari orasiga tushyapsanmi deganini ham aytdi rasuli muhtaram sallallohu alayhi vasallam kulimsiradilar so'ngra hazrati umar yo rasululloh xotinlaringizni taloq qo'ydingizmi deb so'radi yo'q umar sevinib ketdi baland ovozda ollohu akbar deb yuborgani ana shu sevinchining ifodasi edi birodarlarimizni masjidda juda qayg'uli holda ko'rdim izn bersangiz xotinlaringizdan ajrashmaganingizni ularga aytib sevintirsam dedi o'zing bilasan Hazrat umar bu yerdan chiqib masjid eshigiga keldi baland ovozda rasululloh xotinlarini taloq qo'ymagan ekanlar deb e'lon etdi bu e'lon yuraklarda bir kenglik paydo qildi jigarlarini siqib turgan xafalik chuqur bir nafas ila tashqari otildi yuzlaridagi ezgin holat chekindi lekin xotinlar bilan ayri yashash qarori bir oy davom etajak edi maqsad oilada kichik huzurni ta'min etish bu jazo bilan ular o'zlarini biroz o'nglab olishadi bir birlarini xafa qilmaydigan payg'ambarimizning ham hurmatlarini saqlaydigan bo'lishadi safiyaga yahudiy qizi yahudiy kabi so'zlar endi aytilmaydi payg'ambarimiz zaynabning xonasida ko'proq qoldilar degandek noxush gap so'zlar chiqarilmaydi xotinlar janobi payg'ambarimiz joriy etgan bu jazodan izrobda qolishdi rasululloh esa hamon chordoqlarda yashar yoxud u yerdan tushib masjidda namoz o'qir sahobalari bilan suhbat qilib kun kechirar edilar <Sessizlik> nihoyat yigirma to'qqiz kun o'tdi janobimiz chordoqni tark qildilar va oldin suyukli xotinlari oyishaning xonasiga kirdilar salom berdilar sizga ham salom bo'lsin ey ollohning payg'ambari lekin hali bir oy to'lmadi-ku. bugun 29-i bitta xolos deb ajablandi oyisha onamiz bu savolning bir ma'nosi ehtimol biz ayriliqqa chidayapmiz deyish bo'lgandir janobimiz ba'zi oylarning 29 kun bo'lishini bilardilar so'ngra xossatan mo'minlarning onalari haqidagi tushirilgan oyatlarni o'qiy boshladilar ey payg'ambar juftlaringizga ayting agar sizlar dunyo hayotini va uning zebu ziynatlarini istaydigan bo'lsalaring u holda kelinglar men sizlarni o'sha narsalar bilan bahramand qilay va chiroyli kuzatish bilan kuzatay ajrashay agar sizlar allohni uning payg'ambarlarini va oxirat diyorini istaydigan bo'lsalaring u holda shak shubhasiz alloh sizlarning oralaringizdagi chiroyli amal qiluvchilar uchun ulkan mukofot jannatni tayyorlab qo'ygandir ey payg'ambar ayollar, sizlardan kim aniq gunohni qilar ekan uning uchun azob ikki barobar qilinur bu allohga oson ishdir sizlardan kim Alloh va uning payg'ambariga itoat etsa va yaxshi amal qilsa biz uning ajru muqofotini ham ikki hissa qilib berurmiz va uning uchun ulug' rizq jannatni tayyorlab qo'ygandirmiz ey payg'ambar ayollari sizlar ayollardan birontasi kabi emasdirsizlar ya'ni bironta ayol fazlu martabada sizlar kabi bo'la olmas bas sizlar agar taqvodor bo'lsalaring parda ortidan biron nomahram erkakka javob qilgan paytlaringizda mayin nazokatli so'z qilmanglar aks holda ko'nglida buzuqlik bo'lgan kimsa sizdan ta'ma qilib qolur yaxshi to'g'ri so'zni so'zlanglar o'z uylaringda qaror topinglar ya'ni sababsiz uylaringdan chiqmanglar biron hojat uchun chiqqanlaringda esa ilgarigi dinsizlik davridagi yasan tusan kabi yasan tusan qilmanglar namozni to'kis ado etinglar zakotni haqdorlarga beringlar hamda barcha ishlarda allohga va uning payg'ambariga itoat etinglar ey payg'ambarning xonadon ahli olloh sizlardan gunohni ketkazishni va sizlarni butunlay poklashni istaydi xolos ahzob surasi yigirma sakkizinchi o'ttiz to'rtinchi oyatlar oyisha roziyallohu anho onamiz bu oyatlarni komil odob ila eshitdi ular xosatan 8 nafar xotin uchun tushirilgan juda ahamiyatli ma'nolarni ichiga olgan edi payg'ambarning xotini bo'lish payg'ambarlar buyugining xotini bo'lish topilmas bir sharaf va baxtdir taqdir qalami bu saodatni ular uchun bitgan ularga bu sharafni bu baxtni ravo ko'rgan ulug' mavlo albatta ulardan ba'zi fidokorliklarni istayajak edi so'zning qisqasi payg'ambar xotini bo'lishning oxiri hayollarga sig'maydigan ajru mukofotlarga borib taqalardi lekin bu yo'l taqazo etadigan ba'zi nozikliklar va javobgarliklar ham hisobdan tashqarida emasdi rasuli kibriyo sallallohu alayhi vasallam oyatlarni o'qib bo'lgach ey oyisha bir qarorga kelishga shoshilma otang onang bilan maslahatlash shunga <sullity> ko'ra ikki yo'ldan birini tanla dedilar ammo bu mavzuda birov bilan maslahatlashishga ehtiyoj yo'q dunyo molini va ziynatini qo'lga kiritish evaziga payg'ambar xotini bo'lish saodatini qo'ldan qochiradigan darajada tushunchasiz emasdi bunaqa ochiq bir masalani otasidan yo onasidan so'rash ehtiyojini esa hech sezmasdi zararini foydasidan ayira olmaydigan xotingina shunday qilishi mumkin holbuki u porloq bir zakoga hammada ham bo'lavermaydigan tushunchaga ega edi shu bois javobini darhol berdi ey ollohning rasuli bu xususda otamga yoki onamga maslahat solmayman men ollohni va payg'ambarini tanlayman dedi zotan undan boshqacha qaror kutilmasdi ham pokiza ayol ekaniga allohning o'zi guvohlik bergan xotin boshqa qanaqa qarorga kela oladi janobi payg'ambarimiz boshqa xotinlari bilan ko'rishish ularga ham haqlarida tushirilgan oyatlarni o'qish va ixtiyorli ekanliklarini bildirish uchun bu yerdan chiqar ekanlar ortlaridan bunday iltimos qildi meni qanaqa javob berganimni ularga bildirmang maqsadi nima edi ehtimol berilajak javoblarga oisha allohni va rasulini tanlabdi men undan qolmayin kabi bir bosqi va ta'sirning aralashmasligini istagandir tom tushunchadagi yashirin o'y va yashirin tanlov bo'lishidan katta foyda bor edi holbuki bunaqa ogohlantirishga hojat yo'q edi rasuli akram janobimiz boshqa xotinlariga borib oyshaning qarori bunday dermidilar desalar unda u xotinlarga ixtiyor berilmagan kelajak qarorlariga chetdan bir yo'nalish berilgan bo'lar edi ha xotinlaridan hech biri boshqasining bu borada qarashlari haqida so'ramadi chetdan maslahatga ehtiyoj his etmasdan bir qarorga kelishdi men dunyo hayotini va ziynatini xohlayman degani bo'lmadi shu tariqa bir oy cho'zilgan ayiliq bitgan tashvishlar oxiriga yetgan yap yangi hayot boshlangan edi yo rasulli muhabbat yo rasullisalim